Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun sizlarga BYD D1 elektromobilini tanishtirib o'taman. Bu elektromobilimiz ko'rib turganingizdek antiqa rang, ya'ni och yashil. Tezlikda 418 km yuradi. MDS bo'yicha 136 ot kuchiga ega. Batareyasi 53.6 kWh. Mana bu 223 faz zaryadchilarimiz. Aynan mana shu yerda joylashgan. Yo'q, bu faqat 3 fazaniki ekan. 3 fazada 1 soatda zaryadkasi 100% bo'ladi. Balonimiz 16 razmeri. Mana eshiklarimiz bunday. Ya'ni buni ochilganda avtomatikki borib kelib ochiladi. Shunisi bilan farq qiladi. Ochiladi va bemalol chiqib olamiz. Bu eshigimiz mana oddiy ochiladi. Nargi tarafdagi eshigimiz oddigina bu eshik kabi ochiladi. Faqatgina aynan shu nisi bu holatda orqaga ochiladi. Mana ko'rib turganingizdek xo'sh. Endi salonimizni ichini ko'rsatib o'taman. Nargi tarafdan oldi o'rindiqqa o'tirib, astoydil hamma payshalar uchun turib o'taman. Oldin tashqarini ko'rdim. Mana faralari, IQ Lead. Xo'sh. Mana orqa tarafdan va yon tarafdan ko'rinishlari. Judayam chiroyli model. Bu yerlari boshqacha. Xo'sh. Mana salonimiz. Qora ekokoja bilan qoplangan o'rindiqlar. Tepada sensorli chiroqlarimiz bor. Kengi pozitsiyalarda boshqa tepada lyuk ham bor. Past salon ichida oynasi yo'q ekan. Xo'sh, bu tarafda bor ekan. Menimcha bu tarafga qo'yishmagani sababi haydovchi chalg'imasligi uchun deb qo'yilgan. Aynan bizning o'lkalarimizda quyoshli bo'lgani uchun tushirib olamiz. Xo'sh. Bu ekran. Mana bu multirulimiz. Bu aynan qaysi qanaqa tugmaligini bilib olamiz. Bu planshetimiz. İkkita kalit qo'yish joy. İkkita USB port va boshqa narsa solish uchun joy. Start stop, erinda. Xo'sh, eko rejim va boshqa narsalari. Bu yerda barimiz yo'q ekan. Barning o'rniga bitta bastakanlik va joy qilingan xolos. Mana bunday qilib tushirib qo'yish uchun yonida qo'l qo'yish uchun haydovchi narsasi bor ekan. Imbasardan keyin mana qo'yaman. Mana bu yerda yo'q ekan. Pedagog sidinalari yo'q. Bu yerda pastakanligimiz bor. Aynan mana buni qo'yib, aynan buni tushadi. Buni buni qo'yganda tayini ham ushab turadi. Juda ham chiroyli. Barimizga keladigan bo'lsak, barbochogimizga hozir qanday ochishini topilamiz. Ochish uchun richagi shunga o'xshash narsasi yo'q ekan. Xo'sh, menimcha buni bironta tugma orqali ochadi. Mashinamiz eshigini yopamiz. Mana yopildi. Mana bu yerda hattoki qo'lni kirgizib oladigan joy ham bor ekan. Mashinam start stopi. Mana bu. Hozir bu bilan sizlarga qilib ko'rsatib beraman. Mana yonda elektromobilimiz. Mana planshetimiz. Xo'sh, bu tugmani vazifasi konditsioner ekan.
Bu uçurup yakış. Aynen aldığını ki. Bu boş geç çıkarken ego rejim. Parkovka. Bu eşiği de hatta ki şuradan yapıp açsa bularken. Ne? Düğme atalı yapıp açtık. Hoş. Mana bu yerda bitta kameramiz bor ekan. Orqa ichkaridan ham kuzatish uchun. Mana fayllarimizga odamlar xato skaner qilishi bor ekan. Mana kameramizga kiramiz. Mana yo'limizda nima borligini ko'rsatuvchi narsa ekan. Bu yerda registratsiya qildirib o'ramiz. Agar albatta agar mashina sotib olgandan keyin registratsiya qilsa, anchagina yana boshqa funksiyalar ham ochiladi. Xo'p, hozir planshetda chungalarim ko'rsatdim. Bu barbochogini ocha olmadik. Mana bu spidometr, bu yeri LED ekran bo'lsa kerak yoki oddigina narsagina xolos. Xo'sh, endi orqa o'rindiqlarimizni ham ko'rsatib o'taman. Juda qulayliklarga ega, mayda juda qulayliklarga ham e'tibor berilgan ekan bu modelimizda. Mana bu eshigi emas, bu holatda ochildi. Narga muz bo'lsa borib keladi. Xo'sh, mana o'tirdik. O'rindig'ida orqa tarafi. Bu yerda bitta USB, ikkita USB port bor ekan. Qulaylik ekan, orqadagi passajirlar uchun ekan, asosiy qulayliklar. Xo'sh, bu yerda suv ichmaslik bo'yicha to'g'rilik bor ekan. Xo'sh. Mana öyle pasta kendik çıktı. Mana bunu yap koyamaz. Bir yerde hatta içmelerde yaptı. Su yani moşunu yürekken de. Bu numara gene. Buran sim kartı ya plastik kartı. Soladığın joy bulsa gerek. Hudna şundayın arası bu taraftan var. Bir yerde ki 12 voltlu var ekan. Bergan bosh biron narsa qo'yilsa kerak. Bunisini bilmadim. Yoki pulni shu kalitimi yo shunga o'xshash narsasi bilan torsa mana bu pulni menga stol bo'lib tushadi. Xo'sh, endi bunga keladigan bo'lsak, mana mana shu yerdan ochilardi. Mana tugmasi bo'luvchi bor ekan tepada. Oynamizni aynan mana shuni tushirib ochib yoparganmiz. O'rtada İkide deflektör. Hoş bir yerde. Şimdiden nerede yok iken fakat yine joy var iken. Hoş aynalarda kursatı bitkenim diye bana tügüme bulan açıp yapamaz. Bir yerde üfle barış için joy. Kolay bulanlar için tepede yani üfle için joy var iken. Menimcha bu yer invalidlar uchun ham aynan qulay joy, ya'ni aro bemalol eshik ochilganda bemalol o'tkizish, bu yerdan ushlash ham funksiyalari bor. Juda ham qo'yarkan, o'rtada podlokotnigimiz yo'q. Xo'sh, agar bu elektromobilingiz yoqqan bo'lsa, 90lik 349 52 67 raqamlariga qo'ng'iroq qilasizlar. Mana endi bagajini ochib ko'rsatib ko'raman. Ko'rsatib beraman to'g'rirog'i. Mana bu yerda nakliki bor ekan. Shu yerdan ochib ko'rsatadi. Eshigimiz mexanik tarzda ochilib yopiladi. Bagajimiz mana orqada ham hattoki bagajimizda ham karmashkalarimiz bor. Bu yerda zapaskalarimiz va kitoblari. Menimcha bu elektromobilimiz haqida to'liq ma'lumot berdim degan umiddaman. Agar elektromobilingiz yoqqan bo'lsa, agar haqiqatdan kelib ko'rmoqchi bo'lsanglar, 90 349
52 67 rakamiga telefon qilsanglar, manzilini aytamiz, kelib ko'rib bemalol sotib olsanglar bo'ladi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.